Bodybuilding sport turi bo'yicha 3 karra O'zbekiston chempioni va jahon chempioni Shohrux Mirzo Ergashev akamiz. Ko'pchilik uchun biz juda yam kibrli insondek ko'rinamiz. Birinchi o'rinda intizomman uchun. 88% sportchi sahnaga chiqishdan oldin chidolmay suv ichib yuboradi. 280 kiloda жим ногами da yotib ishlaganmiz. Agar приседания da bo'lsa, 280 kilo. Natural sportchilar yutolmasligini asosiy sababi: birinchisi ko'krak mashqi, yelka mashqi и qo'l mashqi ishlasa, почка ishdan chiqdimi, umrimiz davomida qayta musobaqa chiqolmasligimiz mumkin. Kurssiz maksimal nima forma qilib bo'lmaydi. Eng qiyini o'sha Mongoliya davlatidan bo'lgan. Ikkinchi bilan uchinchi o'rinni o'sha mongoliyaliklar olgan. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugungi podkastimiz mehmoni bodybuilding sport turi bo'yicha 3 karra O'zbekiston chempioni va jahon chempioni Shohrux Mirzo Ergashev akamiz. Akajon, xush kelibsiz. Charchamayapsizmi, akajon? Rahmat. Xo'p, qalay bo'ldi musobaqalarimiz? Musobaqa har doimgidek qattiq tayyorgarlik, qattiq dieta bilan qiyinchilik tug'dirmadiyu, lekin oxirgi 3-4 kun juda yam bizga qiyinchilik tug'diradi. Sababi suv ichmaymiz. Tanadagi maksimal suvni haydagan holatda, ya'ni tanani quritib, faqat muskul o'zi qolgan holatda musobaqaga chiqamiz. O'shanda ozgina qiynalamizu, а так o'shangacha bo'lgan davr ham qiyinchilik tug'diradiyu, lekin oxirgi 3 kunlik juda yam qiyin bo'ladi. Suv ichmasdan 2 kun yurish juda yam qiyin organizmga, chunki odamzod 70-80% suv bilan tirik. Biz o'sha 70-80 foizni ham maksimalni 1-2 foizgacha tushirib tashlaymiz. Ozgina qiyinchilik bo'ladi, lekin o'sha dietani buzmagan holatda maksimal harakat qilib g'alaba qozonsa bo'ladi. Sizni sportchi sifatida taniymiz, lekin siz kimsiz aslida? Boshqalar uchun. Boshqalar uchun endi ko'pchilik bizni ijtimoiy tarmoq orqali kuzatishadi. Ko'pchilik uchun biz juda yam kibrli insondek ko'rinamiz. Ko'pchilikdan eshitganman, lekin bizlar bilan kelib suhbatlashgan odam bizani ichki dunyomizda, xarakterimizda, muomalamizni ko'rgandan keyin o'zini fikrini aytadi. Lekin hamma aytgan: "Sizni man unaqa deb o'ylaganman, lekin unaqa inson emas ekansiz." Aslida boshqacha ekansiz. Aslida boshqacha insonsiz deb aytishadi. To'g'ri. Xo'p, sportdagi asosiy qadriyatingiz nima? Xo'p, sportdagi asosiy qadriyatim bu sportga kirganimga 10 yil bo'lgan bo'lsa, haligacha shu sportdan chiqmadik и o'sishda davom etyapmiz va harakatdan to'xtaganimiz yo'q. Mani qadriyatim maksimal darajada shu sportni rivojlantirish, o'zimni formamni ushlagan holatda, yana ham insonlarga motivatsiya bergan holatda yaxshi forma, sog'lom hayotga ularni intilishiga harakat qilish. Shohrux aka, formaga emas, intizomga ishlayman degan yondashuv sizda qanaqa? Birinchi o'rinda intizom man uchun. Agar intizom bo'lmasa, xohlagan bitta yo'nalish bo'ladimi, kasb bo'ladimi, farqi yo'q, intizomsiz hech narsaga erishib bo'lmaydi. Xohlagan narsaga erishish uchun intizom, intizom, intizom. U forma ikkinchi darajali. Agar intizom bo'lmasa, hech qanaqa forma qilolmaysiz. Birinchi o'rinda intizom bo'lishi kerak. Mana musobaqaga chiqib yuramiz, misol uchun, shug'ullanamiz, shishamizda, pamp bo'ladida. Lekin oynaga qaragan paytimiz bu o'zimizni boshqacha tasavvur qilamiz. Siz oynaga qaraganingizda o'zingizni qanaqa o'ylagansiz? Man haligacha oynaga qarasam, o'zimdan qoniqmayman, chunki bu sportga shunchalik bog'lanib qolganmanki, qo'pol bo'lsa ham narkomanday his qilaman o'zimni. Chunki zalga bir kun bormasam ham нервничать qilib zalga borib тренировка qilaman. Chunki тренировка qilganimdan keyin ham, to'g'ri, pamp bo'ladi muskul, oynaga qaraydi, yana bir soatdan keyin orqaga qaytadi bu narsa. Hammadan beriladigan savol, man uchun ham juda ko'p keladi bunaqa savol. Так, ya'ni o'zimdan kamchilik topaveraman, yana ham ishlash uchun harakat qilaman, intilaveraman, shu maksimal ideal qilishga harakat qilaman formani. O'shanda maqsadlarimga erishish uchun harakatdan to'xtamayman. Shu sport turida eng og'riqli mashg'ulotingiz qaysi bo'lgan? Eng og'riqli, eng og'ir, lekin yaxshi ko'rib bajaradigan mashg'ulotim bu oyoq mashqlari. O'zi hamma uchun oyoq ekanda. Siz Ibrohim aka bilan ishlaganimizda, siz bilan ham ishlaganimizda oyoqqa juda e'tibor beramiz. Haqiqatdan juda og'ir ishlaysizlarda. Shu oyoqqa ishlagan rekordingiz necha bo'lgan? Og'irligi bo'yicha. 780 kiloda жим ногами da yotib ishlaganmiz. Agar приседания da bo'lsa, 280 kilo. Hamma ham ko'tara olmaydi lekin. Xo'p. Shohrux aka, kurs qabul qilganda o'zingizni qanday his qilasiz? Kurs qabul qilganda birinchi o'rinda erkaklik gormon, testosteron gormoni juda ham ko'tarilib ketadi. Chunki muskul, erkaklik gormon qancha baland bo'lsa, o'shancha tez rivojlanadi. Muskul shunchalik tez o'sadi. Ya'ni organizm восстановления si tez bo'ladi, ya'ni qayta o'zini tiklash. Kurs qilganda сразу muskullar pamp bo'ladi, kuch oshadi, appetit oshadi, testosteron ko'tariladi, ya'ni jinsiy hayotga bo'lgan xohish ham ancha oshadi. Qarang, kursdan tashqari natural sport bo'yicha gaplashsak, natural sportchilar musobaqalarda yutolmaydi degan fikrga qanday qaraysiz? Xo'p, natural sportchilar yutolmasligini asosiy sababi, siz misol uchun natural holatda chiqib yutaman deb maksimal forma qilishingiz mumkin, lekin sizni соперник ingiz 100% kurs qiladi. Siz o'sha sababli yutqizib qo'yasiz. Majbursizki, yutish uchun kurs qilish shart. Ya'ni bu bodybuildingda hali o'zimizda natural federatsiya endi ochildi, hali ishga tushgani yo'q, endi ochildiyu. Natural bodybuilding musobaqalari bo'ladi, lekin hali emas. Lekin bu o'zimizda bodybuilding desa, kurs qilinmasa yutqizib qo'yasiz. Tushunarli. Demak, hali natural bodybuildingga vaqt bor. Bor ozgina. Ha, tushunarli. Shohrux aka, sahna oldidan hayajonni qanday bosgansiz? O'zi sahna oldida umuman hayajon bo'lmaydi manda. Oldin birinchi chiqqan sahnangizda Oldin hayajon qanaqa bo'lgan? Birinchi chiqishimda, musobaqaga birinchi marta sahnaga chiqishimda juda ham hayajon bo'lgan. Даже chiqqanimdan keyin qanaqa позировка qilish esimdan chiqib ketib qolgan. Yodimdan chiqib ketib qolgan. Nima qilish kerak, qanday turish kerak, qanaqa komanda berilganda qaysini qilib bilish kerak. O'shanda hayajonlanganimda, chunki sahnada juda ham ko'p odam bo'ladi, tomoshabinlar. Ularning oldida mani bosib turish qiyin juda ham, hayajonni bosish qiyin. O'shanda birinchi marta juda ko'p xato qilib qo'yganman, adashganman. Keyinchalik o'zi har sahnaga chiqib ko'rgandan keyin o'zim juda erkin his qilaman. Sahnani chunki sog'inaman har musobaqaga kamida bir yil tayyorlansak. Sahnani sog'inganligim uchun umuman hayajon bosmasdan o'zimni erkin his qilib, xohlagan позировка ni ko'rsatib olaman. Massa olish uchun nima yeyish kerak? Bu manimcha umumiy savol bo'lsa kerak, hamma bersa Massa kerak. olish uchun deyarli kun ora savol keladi. Ijtimoiy tarmoqda manda shunaqa savol. Massa olish, вес tashlash, ariqlash. Massa olish uchun ko'pchilik nima ichay, nima olay deyishdan boshqa narsadan savolga o'tmaydi. Sport bitaradan nima olay deydi. Bu xato narsa. Birinchi o'rinda sport bitana rol o'ynamaydi hech qachon. Birinchi o'rinda ovqatlanish rejimi. Ko'pchilik nima ovqatlanasan desam, ovqatlanishim zo'r, man sport bitanadan nima olay deydi. Savol beraman, nima ovqat yeysan, necha mahal ovqatlanasan? Yaxshi ovqatlanaman deydi, lekin ovqatlanishini tartibi nol. Ya'ni organizmga, muskulga kerakli oqsil va uglevodni beradigan ovqatlar emas. Uyda nima sho'rva bo'lsa sho'rva, pelmen bo'lsa pelmen, shu narsani aytadi. Lekin unaqa narsa bilan вес olib bo'lmaydi, massa qilib bo'lmaydi. Massa olish uchun birinchi o'rinda to'g'ri ovqatlanishga e'tibor berish kerak. Chunki juda ham yaxshi bilasiz o'zingiz ham. Bu sportda biz ham sizni shug'ullantirganmiz, ovqatlanishni ham bilasiz, qanday ovqatlanish kerak. Massa olish uchun kamida 4-5 mahal to'g'ri ovqatlanish, keyin sport bitanadan geyner, kreatin qo'shimchalarini qo'shsa bo'ladi. Mana misol uchun, menda motivatsiya bo'lmay qoladida, lekin zalga chiqmay qolishim mumkin yoki qanaqadir tushkunlik bo'lib qoladi. Sizda u qanaqa bo'ladi? Sizda motivatsiya yo'qolib qolsa nima qilasiz? Man lekin motivatsiya tushunchasini oddiy tushunaman. Bir yonib, bir o'chish. Chunki man motivatsiyaga muhtojlik joyim ham yo'q. Chunki motivatsiya yo'q narsa o'zimizda, o'zbekda, o'zbekchiligimizda. Intizom degan narsani bilaman man. Intizom bilan hamma narsaga erishaman. Chunki mana bu musobaqa vaqtimiz bizga motivatsiya degan narsa, ya'ni тренировка zo'rg'a qilamiz, majburan тренировка qilamiz. Sababi qattiq dietada hech narsa yoqmaydi. Даже oldingizda o'tirgan inson hazillashsa ham yoqmaydi, kulsa ham yoqmaydi. Chunki dietada yurgan odam ovqat yemagandan keyin energiya, настроение bo'lmaydi. Birinchi o'rinda menda intizom, motivatsiya yo'q narsa. Intizom bo'lsa, любой narsaga erishsa bo'ladi. Kaloriyani qanday nazorat qilasiz? Misol uchun, har xil ovqat yeb qo'yish mumkin-da, boshqa odamlar siz kabi ovqatlanmaydi, siz kabi shug'ullanmaydi, siz kabi intizomi bo'lmaydi. Ular lekin misol uchun, har xil Instagramga video chiqaradi, har xil trenerlar bor, bunaqa ovqatlanish kerak, bunaqa ovqatlanish kerak deydi, lekin nazorat qilishni bilmaydi kaloriyani. Siz kaloriyani qanday nazorat qilasiz? To'g'risini aytsam, man maksimal kaloriyani hisoblamayman. Man maksimal kaloriya hisoblamayman. Man основной o'sha 100 gramm uglevodda, ya'ni 100 gramm makaronda necha foiz uglevod bor, toza uglevod bor, и oqsilda, go'shtda qancha oqsil bor, o'shani основной hisobini olaman. Ko'pincha man maksimal kaloriya hisoblamayman, lekin вес tashlashda ham, lekin kaloriyani hisoblayman. Вес tashlayotgan vaqtda ko'proq kaloriya yo'qotishga harakat qilaman. Ya'ni kardio mashqlari bor, og'ir тренировка miz bor. Dieta maksimal ushlagan holatda вес tashlayotgan vaqtda yeydigan ovqatingizni grammi kamayib ketaveradi. Har bir haftada. 20 gramm, 30 grammdan uglevod и oqsil kamayib ketaveradi, lekin расход qilinadigan, ya'ni chiqarib tashlaydigan kaloriyani hisoblab boraman. Ha, tushunarli aka. Qarang, hayotingiz davomidami, sportdami eng qiyin kuningiz qachon bo'lgan? Shu kunni eslay olasizmi? Eng qiyin kunim. Hayotim davomida eng ko'p qiyin kunim bo'lgan, bu shaxsiy bu masala. Endi sportda eng qiyin kunim manda faqat maksimal musobaqaga qolgan 2 kunni hisoblayman. Eng qiyin kunim. Chunki 2 kun maksimal suv ichmayman. Tanani quritish, ya'ni bu pochkani ishdan chiqarishgacha olib keladigan narsa bu. Maksimal risk qilinadi bu narsa. Agar xato qilinsa, ya'ni dieta, tanani suvni quritish, slif qilish xato qilsa, pochka ishdan chiqarishi mumkin. Pochka ishdan chiqdimi, umrimiz davomida qayta musobaqaga chiqa olmasligimiz mumkin. Ana shundan qo'rqaman. Ana shu eng qiynaladigan narsam shu. Ana bu, misol uchun, endi zalga chiqqan odamlar yoki zal bilan 1 oy yo 2 oylab shug'ullanib yurgan odamlar bo'ladi-da, ariq bo'ladi yoki semiz bo'lishi mumkin. Eng yaxshi ko'rinishi uchun, misol uchun, qaysidir muskulga ishlash kerak-ku. Futbolga kelgan payti o'sha muskullarni nomini ayta olasizmi? Ko'pchilik hozir formani maksimal ideal qilish shart emas. Musobaqaga chiqadigan darajada trenirovka qilish shart emas. Ular faqat ko'cha uchun, ya'ni o'zini tanasini chiroyli ko'rsatib yurish uchun, o'ziga yoqish uchun, futbolkani to'ldirish uchun asosiy 4 ta muskul ishlasin yoki 3 ta muskul ishlasin. Birinchisi ko'krak mashqi, yelka mashqi va qo'l mashqini ishlasa, основной haftada 3-4 kun o'shani o'zi yetadi. Bizga o'sha bodybuildingchilar trenirovka qiladigan, biza maksimal har bitta detalga alohida mayda muskulgacha ishlash shart emas ular. O'zini hayoti uchun oddiy trenirovka qilsin, 3 ta 4 ta muskul ishlasin. To'g'ri aka. Xo'p bo'ladi. Qaysi bosqichda eng katta xato qilgansiz? Sportdami? Qaysi bosqichda? Ha. Haligacha lekin xato qilmadim lekin. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Ko'pchilik savol berishi mumkin. Kurssiz ham bu formani qilsa bo'ladimi? Deb savol bersa, siz nima degan bo'lardingiz? Kurssiz maksimal bunaqa forma qilib bo'lmaydi. Qilish mumkin. Pitaniya, sport pitaniya bilan, og'ir trenirovka bilan qilish mumkin, lekin ma'lum bir darajagacha borib bu narsa to'xtaydi. Kurs lekin maksimal sizni formangizni super qilib beradigan narsa. Lekin kursni qilib turib ham to'g'ri ovqatlanmay, yaxshi trenirovka qilinmasa, hech qanaqa foydasi bo'lmaydi kursda ham. O'sha oddiy odam bilan kurs qiladigan odam formasi bir xil bo'lib qoladi. U uchun kurs qildimi, ya'ni 2 barobar og'ir trenirovka qilish kerak, 2 barobar ko'p ovqatlanish kerak va ko'p dam olishga to'g'ri keladi. Oddiy odamda unaqa bo'lmaydi, chunki organizm qabul qilmaydi ko'p narsani. Kurs davomida esa aptit juda ham ochilib ketadi. Ko'payganga yarasha ko'p trenirovka qilish kerak. Shohrux aka, mana misol uchun kreatin ichgan yoki protein ichib yuradigan odamlar do'stlari bo'ladi-da. Misol uchun shishib ketadi, baquvvat bo'ladi yoki undan ko'ra kattaroq ko'rinadi-ku. O'sha do'sti kuyishi mumkin-da. Shunga siz nima deysiz? Sen o'sha kreatin yoki protein orqali ichib shunaqa holatga kelib qolding deydi. Ularga nima deysiz bo'ladi? Mana shu savolga bitta voqea esimga tushib qoldi. Bizda ham bitta bola bo'lardi. Bizlar bilan trenirovka qilardi. Ya'ni shogirdimiz. Biza chunki necha yillik stajimiz bor, og'ir trenirovka qilamiz, bilasiz, ko'rgansiz bilan trenirovkani. Biz og'ir trenirovka qilganimizga u novichok, ya'ni yangi kelgan bola edi. Bizaga endi qiziqish ham deb bo'lmaydi. Sal o'sha kuyunchoqlik xarakteri bor edi. Uni biz sezardik-ku, lekin bildirmasdi bizaga. Biz уже nechta inson bizning oldimizga keladi, psixolog ketdik. Kim qanaqa maqsadda kelyapti, qanaqa muomala qilyapti, nima maqsadda muomalasi yaxshi. O'sha bola bizlar bilan trenirovkani bir xil bajaraman deb kuyardi. Har trenirovkadan biza ko'targan narsani yo'q, ko'tarma, qo'y, sanga hali ancha bor deyishimizga qaramasdan og'ir vesni ko'tarardi. Yo'q, men ham tezroq bo'lay deb. Lekin bizda necha yil, 10 yillar bo'lib ketdi unaqa stajga. Endi kelgan bola. Ana shu narsani kuyunchoqlik qilib, belida grijani orttirib, bu sportdan chiqib ketdi. Shuning uchun nima demoqchiman, kuyunchaklik kerak emas, kuyunchoqlik. Faqat sabr qilish kerak, mehnat qilish kerak. Muskul birdan o'sadigan narsa emas. Muskul millimetr o'sadigan narsa. Ya'ni muskul siz kuni bilan 8 mahal ovqatlaning, muskul o'smaydi. Qachonki siz uxlaysiz 8 soat, o'shanda muskul uxlaganda dam olib o'sadi. Kuyunchoqlik kerak emas, hech narsani o'zgartirmaysiz. Ya'ni o'zingizga zarar yetkazishingiz mumkin. Tez o'saman deb og'ir trenirovka qilib, bir joyingizga shikast yetkazishingiz mumkin. Shohrux aka, men sahna orqasida Musobaqa chiqqansiz, sahna orqasida ko'pchilik nima bo'lishini bilmaydida. Shu haqida gapirib bersangiz. Sahna ortida biza faqat, yana aytaman, suvsizlik bilan kurashamiz. Eng qiyini suvsizlik. Sahna ortida o'zimizni соперник larimiz ham bo'ladi. Соперник larimiz ham bo'ladi. U соперник larga hurmat yuzasidan endi aytaman. Ularning formasiga qaraymiz. Qani, kim qanaqa forma qilgan, kim tanasi quruq, kimda suvli, kimdir yaxshi forma qilib keladiyu, bir kun qolganda tarozida o'tgandan keyin formasini buzib qo'yadi. Oddiy bir qultum suv formani buzishgacha olib keladida maksimal. Chunki tana qurib turadi, почка ishlab turadi, почка ga suv tushganda сразу terni orasiga kirib ketadi suv. Formasini buzib qo'yadi. Shuning uchun sahna ortida biz основной suvsizlik bilan kurashamiz. Suvsizlik bilan kurashish juda yam qiyin, chunki bu holatga tushgan inson biladi, bo'lmasa hech kim sezmaydi u narsani, his qilmaydi. Ana shu narsalar bilan kurashib, keyin соперник lar formasiga qarab, Allohga tavakkal qilib chiqamiz formaga. Bu borada ana nafs baribir aytadi, yo'q, san neyroq suv ichish deydi, yaxshi bo'lib ketadi deydi. Shuni. Shu nafsni qanday tarbiyalaysiz, qanday jilovlagansiz? Maksimalni, короче, 88% sportchi sahnaga chiqishdan oldin chidolmay suv ichib yuboradi. Kola ichadi, oddiy suv ichadi. Lekin u narsa mumkin emas. Qachon mumkin? Musobaqa tugagandan keyin, o'sha yaxshi natija qilgandan keyin sekin-sekin suv ichish mumkin. Lekin ko'pchilik ana shunga chidolmaganligi uchun yutqizib qo'yadi bizaga. Bizani yutug'imiz, biza nima uchun doim g'alaba qozonamiz? Biza o'sha sahna o'rtada suv ichmaymiz. Biza o'zimizni irodamiz shunchalik kuchli, chunki bu sport sabr va irodani kuchaytiradigan sportda, intizomni. Ana shu narsa bo'lmasa, hech kim bu sportda g'alaba qozona olmaydi. Ya'ni o'zimiz xohlaymiz shuni, yutmoqchimisan, chida. 15 minut qoldi, 5 minut qoldi, chidash kerak. Agar chida bilmasang, 2 oy qilingan dieta hammasi bir tiyin bo'ladi. Mana musobaqalaringizni ko'ramiz, Ibrohim akanikini, siznikini musobaqalarda har doim g'olib bo'lib kelasizlar. Bundan keyin ham g'olib bo'lishingiz nasib bo'lsa. Nasib. Musobaqa tugagandan keyin medalni oldingiz, bo'yinga tortdingiz. Qorin och. Nima yeysizlar birinchi? Birinchi o'rinda sekin-sekin suv ichishni boshlaymiz. Suv, keyin biz birdan og'ir ovqat yeyolmaymiz, chunki 2 oy davomida biza ovqatni kamaytirib, kamaytirib oshqozon shunchalik kichrayib qoladiki, oddiy bitta bir bo'lak non ham oshqozonga sig'maydi. Ya'ni oshqozonga og'irlik qiladi. Birinchi o'rinda biza suyuq ovqatlarni yeyishni boshlaymiz. Suyuq ovqatdan keyin o'sha buyog'i tandir kabob, shashlik sekin-sekin ketaveradi. Hammasi ketadimi birdan? Yo'q, birdan ketmaydi. Bitta-bitta. Ha, bitta-bitta. Tushunarli. Shohrux aka, mana musobaqada eng qiyin musobaqa qaysi bo'lgan? Qayerdagi musobaqa bo'lgan siz uchun? Eng qiyin musobaqa o'sha 2023-yil noyabr oyida o'tkazilgan, Koreyada o'tkazilgan jahon chempionati bo'lgan, jahon chempionati bo'lgan. Unda mana biz O'zbekiston chempionatlarida, O'zbekiston ichida o'tkaziladigan musobaqalarda 2 kun suv ichmasak, biz Koreyaga 5 kun suv ichmaganmiz. 5 kun? 5 kun suvsiz yashaganmiz гостиница da. Plyus tarafi 5 kun chidaganimiz sababi Koreyada juda ham salqin bo'lgan, u yo'q. Xuddi o'zimizda Zomin qanday salqin bo'lsa, o'shanaqa joyga tog'lar orasiga ketganmiz musobaqaga. 5 kun suv ichmasdan загрузка qilganmiz. Ya'ni uglevod yeganmiz, muskulni pamp qilish uchun, lekin suv ichmaganmiz. Ibrohim bilan birga ketganmiz, akam bilan. 5 kun chidaganmiz, 5 suvsizlikka. Eng qiyin musobaqamiz ana shu bo'lgan bizani. Allohga shukr, o'sha 5 kun chidagan holatda keyin chiqib o'tganmiz musobaqani. O'sha musobaqada va raqiblaringiz o'zbek emas-ku, koreys yoki boshqa dunyo davlatdan kelgan odamlarda eng qiyin raqibingiz kim bo'lgan? Misol uchun, Men o'zimda kategoriyamda 14 ta, 13 ta davlatdan kelgandi. 13 davlatdan har bitta sportchi. Ya'ni общий 14 kishi, bitta davlatda ikkita kelgan. O'sha 14 ta davlat, 13 ta davlat ichidan 5 kishini ayirib oladi. Asosiy 5 kishi o'tadi finalga. Yarim finaldan finalga o'tadi. Eng qiyini o'sha Mongoliya davlatidan bo'lgan menga соперник im. Ya'ni ikkinchi bilan uchinchi o'rinda o'sha mongoliyaliklar olgan. Bitta davlatdan. Ha. Ikkalasi ham yaxshi formada edi. Man ozgina endi baribir jahon chempionatiga birinchi marta chiqqandim, ozgina qo'rqqandim. Ya'ni xato qilib qo'ymadimmi oxirgi kunlarda? Ha, qanday biladi? Endi menga ular любой sportchi u yoqqa sahna o'rtada katta ko'rinadi, соперник lar. Juda ham katta ko'rinadi, нереальный formada ko'rinadi. Lekin o'zingizni formangizni siz o'zingiz ko'ra olmaysiz-ku. Sahnaga chiqqaningizda hammasi aniq bo'ladi. Har bitta detal, forma, qanday сухой mi, сухой emasmi. O'sha mongoliylardan sal qo'rqqandim. Judayam kuchliroq edi ular, lekin formam ulardan yaxshiroq ekan. Man sahnaga chiqqan vaqtda keyin videolarni ko'rib tomosha qildim musobaqadan keyin. O'sha man birda oldim, o'sha man qo'rqqanlar ikki va uchinchi o'rinni olgandi. Biroq keyin Malayziya, Hindiston, qolganlar o'sha o'rinlar o'zini o'rniga tushib ketdi. Uchta maslahat bering sport, salomatlik va hayot haqida. Uchta maslahat. Birinchi o'rinda intizomli bo'lishni tavsiya qilaman. Intizom. Agar sog'lom bo'lishni xohlasangiz, intizom и sport. Intizom и sport. Har bir sohada eng sizga yordam beradigan, sizda kelajakdagi nima muammoyingizni yechadigan, muammo eshiklarini kaliti bo'la oladigan narsa bu sport. Chunki man o'zimni hayotimdan kelib chiqsam, xohlagan yo'nalishga man kimga ishim tushgan bo'lsa, ana shu sport orqali menga yo'l juda ochilib ketadi. Chunki ko'pchilik taniydi, ijtimoiy tarmoqlarda ko'pchilik kuzatadi, hurmat qiladi. Shu sport orqasidan juda ham hurmat e'tiborga darajasigacha chiqqanmiz, Erishgansizlar. Erishganmiz. Shu orqali juda ham ko'p ishlarimiz bitib ketadi. Ya'ni shu sport bo'yicha. Intizomli bo'lish kerak. Faqat darrov stress, depressiyaga tushib, любой bitta sohani tashlab ketmaslik kerak. Faqat oxirigacha harakat qilish kerak. Intizom и sport birinchi o'rinda man uchun. Shohrux aka, bodybuilding sport turiga kirish uchun necha yosh chegarasi bo'lishi kerak? Ya'ni necha yoshda kirish kerak bu sport turiga? Endi bu sport turiga 16-17 yoshdan shunchaki o'zi uchun тренировка qilish boshlasa bo'ladi. Zalga chiqib, yengillikni tashlada, турник отжимания olib, brus olib. Lekin men bu sportga 18 yoshimdan kirganman. 18 yosh. 18 yoshimdan boshlaganman. Mana shu darajagacha, shu 10 yil, 9 yil ichida shu darajagacha yetdik, faqat to'xtamadik. Umuman Bu to'xtamadik. sport turiga qanday kirib qolgansiz? Man misol uchun chet elda Arnold Shvarseneggerlar bor, misol uchun bodybuilding yulduzlarida ular, Ronnie Coleman bor. Sizni geroyingiz kim bo'lgan shular orasida? Hech kim bo'lmagan. Man bu sportga kirishdan oldin faqat futbol o'ynayvergan bola bo'lganman. Futbolchi bo'lganman o'zi asli. Qizilqum klubini dublyorgacha borganman-da. E, qoyil. Futbolchi bo'lganman, futbolga juda ham qiziqardim. Mani bitta do'stim bor, bilan почти birga katta bo'lganmiz. O'sha bola u shaharda o'qirdi, man qishloqda o'qirdim. Qishloq hayotida katta bo'lgan bolaman. Qo'y boqib, mol boqib. U shahardan har shanba, yakshanba qishloqqa borardi. Qishloqqa borardida futbol o'ynardik, lekin menga keyin shu sportga o'sha do'stim qiziqtirgan. Keyin mana shu sport, san ham shu yo'nalishga o't, yaxshi sport, shug'ullanaylik deb qiziqtirgan menga. Keyinchalik men qiziqib ketdim. Shaharga chiqib, zalga chiqishni boshladim. Просто o'zim uchun тренировка qilishni boshladim. Hech qanaqa musobaqalardan xabarim ham yo'q. Qanday chiqiladi, nima qilinadi bilmayman. Просто o'zim uchun qiziqib ketib, ko'chaga mana oddiy bolalar futbolkadan shishirib, qo'l shishirib yuradi-ku. Shu maqsadda ham тренировка qilishni boshlaganman. 3 yil тренировка qilib, yaxshi forma qilganman. Keyin birinchi ustozimiz Baxshullo Sayfullayev Zarafshondan endi kelgan vaqtlar edi, 2019-yil. Bizani ko'rib, formang yaxshi ekan, musobaqaga olib chiqaman deganda, musobaqa nima u, qanday chiqiladi u, man bilmayman, man musobaqa uchun тренировка qilmaganman deganman. Formamga qarab shu kategoriyaga chiqasan, normal ekan formang. Agar normalda chiqaman desang, seni olib chiqaman deb birinchi marta sahnaga olib chiqqan inson shu. Shundan Ya'ni keyin maqsad paydo bo'ldi. Shundan keyin maqsad paydo bo'ldi. O'shanda ham musobaqaga chiqib, man ikkinchi o'rinni olganman, yutqizib qo'yganman. O'shandan keyin to'xtamadim man. Yutaman, yutqizganim alam qilgandida, bu menga o'sha payt motivatsiya berdi. Motivatsiya olgansiz. Qandaydir motivatsiya berdi yutqizganligim uchun. Yana ham qaytib yutib, g'alaba qozonib, дальше до конца oxirigacha boraman deb harakatdan to'xtamaganman. Lekin aynan shu sportga olib kirgan mani do'stim bo'ladi, Sadriddin degan do'stim bor. Sadriddin. Hozir o'zi mani shu sportga olib kirib, o'zi chiqib ketgan bu sportdan. O'qish bo'lib, ichki ishlarga kirib, formaga o'qib kirib ketdi. Lekin mani sportga shu o'zi olib kirib, keyin chiqib ketgan. Sababchi inson shu. Do'stingiz zo'r ekan. Hammaga ham nasib qilsin bunaqa do'stlar. Ha, nasib. Xo'p, mana qarang, Instagramda kuchli imij yaratgansiz. Misol uchun, blog yuritasiz, ovqat pishirishni o'rgatasiz, to'g'ri ma'lumot berishni boshlagansiz. Bu tasodifmi yoki rejali marketingmi? Yo'q, tasodif ham deb bo'lmaydi bu narsani. Endi chunki shu biz ham musobaqaga chiqib tanildik. Bizani ovqatlanish rejimimizga juda ham ko'p qiziqish bo'ldi. Bizaga o'sha ijtimoiy tarmoqdan juda ham ko'p savol keldi. Ovqat qanday pishirasiz, qanday ovqatlanasiz, nimalardan qanday tayyorlaysiz deganda, keyin men o'zim o'ylab ko'rdimki, может, shu narsani qilsam manfaatli bo'lar, birortaga foydam tegar shu insonlarga deb. Keyin уже rejali marketing qilib boshlaganmiz. Mana ko'ramiz, har xil murabbiylar bor. Misol uchun, kontent qilishdan uyaladi-da, har xil murabbiylar bir kontent qilishdan uyaladi. Siz nima deysiz bunga? Uyalmaslik kerak. Ko'pchilik mana bu kamera oldida gapiradigan gaplari yodini ko'tarilib qoladi. Ko'pchilik uyaladi. Bilimi bo'lishi mumkin ko'p trenerlar, lekin gapirishga kelgan payt sal uyalib qoladi. O'sha kamerani oldiga ichidagi hamma narsani gapirib berolmaydi ko'pchilik. Lekin u narsa uyalmaslik kerak, ko'p repetitsiya qilish kerak u narsani. Agar o'saman, yana ham o'sishni xohlayman, kerakli auditoriyani o'zim yig'aman, insonlarga foydam tegsin degan murabbiylar uyalmaslik kerak birinchi o'rinda. Bilimi bor trenerlar bor, lekin kamerani oldida ko'pchilik gapirolmaydi. Sal uyaladi. Instagramingizni kuzatdim, har xil fikrlarni ko'rdim kommentlarda. O'sha bu yerda ko'pincha aytyapti, onlayn trening olmoqchi bo'lganlar uchun qanday ishlaysiz, misol uchun? Onlayn trening yoziraman, bunaqa qilaman, bunaqa qilaman deydi. Onlayn trenirovkada через Telegram orqali onlayn trenirovka qildiraman shogirdlarimni. Vazni, bo'yi, maqsadiga qarab hamma shogirdlarimga alohidadan programma tuzib beriladi. Trenirovka programma, trenirovka videolari. Shunday qilib natijasini qilib beraman. Ulardan faqat qilinadigan talab, man aytilgan narsani 100% bajarish kerak shu. Tushunarli. Mana bu yoshlar sizga o'xshashni istaydi-da, ularga nima deysiz? Havas qilsin, birinchi o'rinda havas qilish kerak, hasad emas. Havas и oldiga maqsad qo'yib, ishlashni boshlash kerak. Shunchaki man sizga o'xshashni xohlayman degan bilan hech narsa o'zgarib qolmaydi. Man ham hech kim, lekin hech qachon man ham birovga o'xshayman deb harakat qilmaganman boshida. Просто o'zim uchun trenirovka qilib shu darajagacha yetganman. Keyin qiziqishim ortib, bir kun ham trenirovkani qoldirmaganman. Shohrux aka, mana bu sizga o'xshab musobaqalarda chempion bo'lish uchun bodybuilding sport turiga, misol uchun, mukammal o'rganish uchun birinchi navbatda nimalar qilish kerak? Shuni haqida Birinchi aytib o'rinda yaxshi bilimli trener bo'lish kerak. Agar bir natijaga erishaman desa, professionalni bilimi bor, 100% natija qilib beradigan и результат i bor, undan tashqari muomalali trener bo'lish kerak. Bilimi bor, natijasi bor, lekin muomalasi bo'lmasa, u trener bilan ishlab bo'lmaydi. Tushunarli. Shohrux aka, 5 yildan keyin o'zingizni qayerda ko'rasiz? 5 yildan keyinmi? 5 yildan keyin maqsadimiz Mister Olimpiya chiqish. Inshaalloh. Nasib qilsa aka. Maqsadimiz oliy. Endi harakatdan to'xtamaymiz. Alloh kuch-quvvat berib tursa, sababini qilamiz. Agar yo'limiz ochiq bo'lsa, Xudo xohlasa Amerikaga borish. Kundalik hayotda eng ko'p eshitiladigan yolg'on gap nima? Yolg'on gap. Men ko'pincha men shogirdlarimdan eshitaman bu gapni. Bu narsani yedim deydi. Men aytilgan narsani yedim deydi, lekin фактически yeyilmaydi. Keyin ertaga chiqaman degan yolg'on gap. Zalga ertaga chiqaman degan gap. Asosiy ikkita narsani men почти har kuni eshitaman. Tushunarli. Xo'p, yoshligingizdagi orzularingiz bugun amalga oshyaptimi? Yoshligimda umuman boshqacha orzularim bor edi. Yosh o'tgan sari maqsadim o'zgarib, harakat boshqa tarafga qarab burilib ketdi. Endi hozir yangi orzularim, o'sha tomon harakat qilyapman. Allohga shukr, hali to'g'ri yo'lda deb yo'layman o'zimni. To'g'ri yo'ldaman. Endi harakatda to'xtamasak, Xudo xohlasa orzularimiz tomon harakatdamiz. Tushunarli aka. Mana endi sport boshlaganlar misol uchun qanaqa спортивный питание ichish kerak? Shular bo'yicha ham ozroq maslahat berib o'tsangiz, baribir bizlarni yoshlar kuzatishi mumkin. Shu bo'yicha Endi boshlaganlar endi maqsadiga qarab. Kimdir vazn olish uchun, kimdir vazn tashlash uchun ichadi. Kimdir shunchaki quruq muskul o'stirish uchun maqsadi bilan sport питание tanlaydi. Endi hammani o'zini maqsadiga qarab sport питание tuzib beriladi. Endi aynan masalan bu narsani ich desam, uni maqsadi boshqa narsa bo'lsa, u noto'g'ri ma'lumot bo'lishi mumkin. Birinchi o'rinda ovqatlanish rejimini to'g'irlab olish kerak, vazn oladimi, vazn tashlaydimi, farqi yo'q. Keyin maqsadiga qarab alohida-alohida tuzib beriladi sport питание. U uchun yaxshi trener bilan gaplashish kerak. Yaxshi trener o'zini olish kerak, trener sizga o'zi maslahatini beradi. Tushunarli. Sportdan keyingi rejalaringiz qanday? Murabbiylikdan keyin misol uchun boshqa bir kasb qilasizmi? Vaqt o'tishi mumkin-ku oradan. Da. Nechadir yil o'tgandan keyin. Endi hozir sportdan keyingi rejalar haqida o'ylab ko'rmadim, chunki haligacha sportda erishadigan maqsadlarim juda ko'p. Hali maqsadlarimga yetishmaguncha keyingi reja haqida o'ylab ko'rmadim. Chunki maqsadim hozir Mister Olimpiyaga chiqish, Xudo xohlasa. Tushunarli. Ana shu u yo'lga, u musobaqaga chiqish uchun ham juda Ancha yo'l bor o'rtada. Bu yo'lda judayam ko'p mashaqqatlari bor, uni bosib o'tish judayam qiyin. O'sha sababli man hali sportdan keyingi hayotimni o'ylab ko'rmadim, keyingi rejalarimni tuzib ko'rmaganman. Mister Olimpiyaga chiqish uchun qaysi musobaqalarga yutish kerak, ya'ni qayerdan boshlash kerak? Mister Olimpiyaga chiqish uchun birinchi o'rin jahon chempioni bo'lish kerak. Jahon chempioni и keyin har xil Yevropa, Amerikada pro musobaqalar bor. Pro musobaqalarga chiqib, pro kart olish kerak. Pro kart sizga Mister Olimpiyaga yo'llanma beradi. Pro kartni olib, to'g'ridan to'g'ri Mister Olimpiyaga chiqish mumkin. Mumkin emas. Mumkin, lekin birdan chiqib siz Mister Olimpiyaga yutolmaysiz. Mister Olimpiani yutish uchun shunaqa nimasi bor, ularni yo'nalishi bor. Ya'ni pro musobaqalarni yutib, yulduzcha yig'ib borishingiz kerak. Mister Olimpiyaga chiqish uchun. Ya'ni obro'y yig'ib borishingiz kerak. Tanilishingiz kerak. Ya'ni siz nechta musobaqa yutgansiz. O'shanga qarab, sizni obro'yingizga qarab Mister Olimpiani yutish imkoniyati balandroq bo'ladi. U uchun juda ko'p yil kerak ekan. Juda ko'p yil kerak. Shu podkastimizni ko'rgan yoshlar, misol uchun tomoshabinlar bo'lishi mumkin. O'zini yaxshi fikrini qoldirsa, siz tomonidan qanaqadir hadya berilishi kerak. Shu narsani tashkillashtirsak nima deysiz? Mayli. Agar shu podkastimizni ko'rgan bo'lsangiz, o'z fikringizni, eng yaxshi fikrlaringizni qoldiringizlar. Biz analiz qilib turib, Shohrux akamiz bilan birgalikda sizga hadya berishimiz mumkin. Shohrux aka, katta rahmat. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'linglar. Charchamanglar.